Assalomu alaykum, hurmatli akalar. Mana bizning avtosalonga BYD Yuan avtomobilining 5-qavatli eng full varianti yetib keldi. Buni tamojidan nomilarga chiqarib beramiz. 2024-yilda ishlab chiqarilgan yangi qonunlar chiqqan hisobiga tamojidan nomilarga chiqarib beramiz. O'sha BYD Yuan 5-qavatlisining eng full hisoblanadi shu avtomobil. Narxiga keladigan bo'lsa 26800 dan xarid qilsanglar bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, orqalari ham ajoyib tarzda ishlangan. 510 kilometrlik avtoparkovka, abagrif Abduh Fidinalari ham bor. Bemalol kelib, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib xarid qilsanglar bo'ladi.